Metada O'zbekiston Respublikasi harbiy sudi tomonidan Angren shahrida sayyor qabul o'tkazildi. Tafsilotlar bilan muhbirimiz lavhasida tanishasiz. Sayyor qabulda aholi va yoshlar bilan ochiq muloqot o'tkazilib, ularning murojaatlari tinglandi. Shartnoma asosida harbiy xizmatga qabul qilish, uy-joy masalasi, tibbiy xizmat ko'rsatish, harbiylarning xizmat joyini ko'chirish kabi masalalar atroflicha o'rganib chiqildi. Farzandlarni bog'chaga, maktabga joylash yoki turmush o'rtog'iga ish bilan ta'minlash masalalari bo'yicha bu yerga sayyor qabulda tashkil qilindi. Sayyor qabul davomida huquq-tartibot organlari, jumladan O'zbekiston Respublikasi harbiy sudi, Angren shahar jinoyatchilari bo'yicha, Angren tumanida fuqarolik ishlari bo'yicha sudlari, shuningdek Toshkent harbiy okrugi qo'mondonligi tegishli xizmat boshliqlari ishtirok etishdi. Bunday tadbirlar nafaqat Angren shahrida yoki Toshkent viloyati hududida tashkillashtiriladi, balki O'zbek Respublikasi Oliy sudi rahbariyati tomonidan tayinlab tasdiqlab berilgan yo'l xaritasi asosida O'zbek Respublikasining turli hududlarida joylashgan harbiy qismlar, ularning shaxsiy tarkibi va oila a'zolari bilan kelgusida ham o'tkazilishi tashkillashtirib boriladi. Harbiy xizmatchilar o'z oilasiga qo'shimcha daromad keltirish maqsadida tadbirkorlik faoliyatini yo'lga qo'yish uchun o'zlarining biznes rejalari bilan mutasaddilarga yuzlanishdi. Ana shunday insonlardan biri Shahnoza G'afforova. Men o'z tadbirkorligimni yo'lga qo'ymoqchi edim, joy muammo bo'lib turgan edi. Bugun Angren shahar hokimligidan yordam so'ragan edim. Joy muammosini hal qilib berdilar. Kelajakda tikuvchilik seximizda bo'sh ish o'rinlariga harbiylar oila a'zolarini ish bilan ta'minlamoqchimiz. Ma'lumotlarga ko'ra, qurolli kuchlar sohasida ko'plab muammolar ijobiy hal etilmoqda. Qolaversa, ma'lum bir vaqt talab etadigan murojaatlar Toshkent harbiy okrug qo'mondonligining nazorati ostida va Mudofaa vazirligi miqyosida qonuniy ko'rib chiqilishi rejalashtirilgan.